Mount Everest ain't got shit on me. Tasavvur qiling. Aynan siz ming kishilik auditoriyada so'z boyligi mavzusida nutq qilishingiz zarur. Nutqni nimadan va qanday boshlaysiz? Albatta aforizm yoki fikr, balki hazildan boshlashingiz mumkin. Ammo faktlar bilan boshlash sizning intellektual salohiyatingizni aksi bo'la oladi va mavzu bo'yicha chuqur bilimga ega ekanligingizni ko'rsata oladi. Aytish oson deysizmi? Keling sinab ko'ramiz. Biz butun umr hamma narsani ko'paytirishni istaymiz. Yoshlikda 5 baholarimizni, biroz ulg'aygach stipendiyamizni, keyin esa maoshimiz qiymatini, so'ngra esa mashinamiz yoki uyimizdagi xonalarning sonini. Ammo so'z boyligimiz bu ro'yxatning eng so'ngidan joy olgan. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar, sizlar bilan Ikrom Xudoybergenov va bugungi mavzu esa so'z boyligi. Mana shu nutqning kirish qismini faktlar bilan boshlash deyiladi. Foydalaning. Mount Everest ain't got shit on me.